Assalomu alaykum. Yoshlar teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Efirda yangi davr. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Butunjahon turizm tashkiloti Bosh Assambleyasi 25-sessiyasining tantanali ochilish marosimida ishtirok etish uchun Samarqand viloyatiga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari dastlab Imom Buxoriy maqbarasini ziyorat qildi. Qur'on tilovat etilib, duo o'qildi. Majmua hozirgi kunda yangidan barpo etilmoqda. Prezidentimiz bu yerdagi qurilish pardozlash ishlarini ko'zdan kechirdi. Butunjahon turizm tashkiloti Bosh Assambleyasining 25-sessiyasi avvalda mamlakatimiz rahbari Birlashgan Millatlar tashkiloti tizimidagi ushbu yetakchi tuzilmaning bosh kotibi Zurab Pololikashvilini qabul qildi. O'zbekiston turizm salohiyatini oshirish bo'yicha Birlashgan Millatlar tashkilotining ixtisoslashtirilgan instituti bilan ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Turizm tarmog'ini isloh qilishda O'zbekistonning strategik hamkoriga aylangan mazkur xalqaro tuzilma bilan hamkorlikda misli ko'rilmagan yuksak darajaga erishilgani katta mamnuniyat bilan qayd etildi. Uchrashuv yakunida yubiley sessiyaning asosiy yakunlarini amalga oshirish uchun qo'shma yo'l xaritasini qabul qilishga kelishib olindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Samarqand shahrida Butunjahon turizm tashkiloti Bosh Assambleyasining 25-sessiyasi tantanali ochilish marosimida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida turizm sohasi jahon iqtisodiyotining eng tez rivojlanayotgan va istiqbolli tarmoqlardan biri ekanini qayd etdi. Global sayyohlik tashkilotining 140 dan ziyod mamlakat vakillari ishtirokida 20-oktyabr kuniga qadar davom etadigan bosh tadbirida davlatimiz rahbari sohani yanada rivojlantirish bo'yicha bir qator muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev turizmni 2030 yilgacha kompleks rivojlantirish bo'yicha ishlab chiqilayotgan strategiyada zamonaviy turizm va transport infratuzilmasini yaratishga ustuvor ahamiyat qaratilishini ta'kidlandi. Shuningdek, xalqaro turizm sohasida mustahkam huquqiy asoslarni kuchaytirish maqsadida davlatimiz rahbari Birlashgan Millatlar tashkiloti doirasida Global xavfsiz turizm kodeksini ishlab chiqishni taklif etdi. Bundan tashqari, yashil turizmni joriy etish bo'yicha eng yaxshi shahar nominatsiyasini ta'sis etish, shuningdek, Markaziy Osiyo atrof-muhit va iqlim o'zgarishini o'rganish universiteti hamda Samarqanddagi Ipak yo'li xalqaro universiteti hamkorligida global yashil turizm startaplari laboratoriyasini yaratish taklif qilindi. Davlatimiz rahbari 2025 yilni Butunjahon inklyuziv turizm yili deb e'lon qilish va maxsus deklaratsiya qabul qilish, shuningdek, Jahon yoshlar turizmi sammitining navbatdagisini Toshkent shahrida o'tkazish kabi qator muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Ipak yo'li brendini rivojlantirishga qo'shgan hissasi uchun Butunjahon turizm tashkiloti maxsus xalqaro mukofotini ta'sis etish tashabbusini bildirdi. So'zining yakuni O'zbekiston Prezidenti Bosh Assambleya sessiyasi muvaffaqiyatli o'tishini va forum ishiga yangi natijalar tiladi. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda batafsil tanishtirib boramiz. Samarqand shahrida o'tkazilayotgan Butunjahon turizm tashkiloti Bosh Assambleyasining 25-yig'ilishi 16-20 oktyabr kunlariga mo'ljallangan va mazkur yirik anjumanga dunyoning 128 mamlakatidan 1000 dan ziyod ishtirokchi tashrif buyurgan. Mazkur sessiyaning kun tartibiga ko'ra, nafaqat O'zbekiston, balki dunyo turizmi uchun manfaatli bo'ladigan bir qancha tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Sessiyaning birinchi ish kunida hamkor a'zolarning yalpi majlisi, statistik qo'mitasi hamda boshqa qator qo'mitalarning yig'ilishlari, Yevropa mintaqaviy komissiyasining 69-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Samarqanddagi Buyuk Ipak yo'li xalqaro turizm markazida Jahon turizm tashkiloti tadbirlari dasturining birinchi kuni voqealarga boy kechdi. Rejaga muvofiq kunning birinchi yarmida statistika hamda dastur va budjet qo'mitalari yig'ilishi, shuningdek maxsus vakillar ishtirokidagi yalpi majlislar bo'lib o'tdi. Kunning ikkinchi yarmida esa mazkur konferensiyaning rasmiy ochilish marosimi tashkillashtirildi. Aytishimiz kerakki, mazkur forumni yoritish uchun 120 ta xorijiy va 130 dan ortiq mahalliy ommaviy axborot vositalari xodimlari ham Samarqandga tashrif buyurgan. Ipak yo'li turizm markazida esa bugungi kunda ikkita joyda press markazlar, press centerlar tashkil qilingan. Hamkasblarimiz esa ayni mana shu joyda o'tirib o'zlari tayyorlayotgan materiallarni dunyoning istalgan mamlakatiga televideniya orqali yoki bosma nashrlar, internet nashrlari orqali jo'natishmoqda. Avvalambor mamlakatingizda bu soha o'zi qanday rivojlangan, turizmning imkoniyatlari qay darajada degan savolga javob topishim kerak edi. Biz nuqtai nazarimni aytadigan bo'lsam, O'zbekistonda sayyohlik salohiyati o'ta yuqori ekan. Qonarlisi, bu yerda barcha shart-sharoitlar mavjud. Shuni alohida tilga olish kerakki, tarixiy qadamjolarning ko'pligi mazkur sohaning ertangi istiqboli uchun ham katta xizmat qiladi. Hozirga qadar bir nechta materialni o'z telekanalimizga jo'natdik. Bilasizmi, tayyorlayotgan lavhalarimizda biz O'zbekistonning bunday nufuzli tadbirlarni o'tkazish imkoniyatlari haqida ham alohida to'xtaldik. Sababi bu oddiy tadbir
bir yoki oddiy bir konferensiya emas. Dunyoning 130 dan ortiq mamlakatlaridan vakillar kelgan katta bir anjumandir. Jurnalist sifatida esa bu kabi tadbirlarni o'tkazish uchun O'zbekistonda malaka va hozirlik borligini qayd etishimiz mumkin va bu haqida o'z tomoshabinlarimizga qiziqarli faktlar bilan ma'lumotlar berdik. Eslatib o'tamiz, 4 kunga mo'ljallangan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Butunjahon Turizm Tashkiloti Bosh Assambleyasining yubiley 25-chi sessiyasining 2-chi ish kuni Turizm va barqaror rivojlanish qo'mitasining yig'ilishi, turizm sohasidagi global investitsiya forumi kabi muhim tadbirlar bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Biz mazkur tadbirlar haqida sizga keyingi dasturlarimizda ma'lumot beramiz. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand Yoshlar. Xabar berib borayotganimizdek, shu kunlarda turli soha vakillaridan iborat ishchi guruh Rossiya Federatsiyasida o'zbekistonlik yoshlar muammolarini o'rganmoqda. Ushbu mamlakatda bo'lib turgan hamkasbimiz Miraziz Mirzaahmedov ishchi guruhning navbatdagi kungi ish jarayonlaridan xabar beradi. Sankt-Peterburg shahriga tashrifning dastlabki kunida O'zbekiston delegatsiyasi qariyb 5000 nafar o'zbekistonlik sotuvchilar va xizmat ko'rsatuvchi yurtdoshlarimiz mehnat qilayotgan Salva bozoriga kelib, vatandoshlarimizning 150 nafar bilan suhbatlashdi va muammolarini o'rgandi. Muloqot davomida O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar, shuningdek yoshlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar va shart-sharoitlar hamda mamlakatimizda mavjud bo'sh ish o'rinlari to'g'risida ma'lumot berildi. Yoshlar O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan amalga oshirilayotgan katta o'zgarishlarni diqqat bilan kuzatib borishlari va yaratilayotgan imkoniyatlardan O'zbekistondagi oilalari foydalanib kelayotganligini bildirdilar. O'tkazilgan uchrashuvlarda bildirilgan 11 ta murojaatdan 7 tasi joyida hal etildi. 4 ta murojaatning ijrosini ta'minlash yuzasidan tegishli mas'ullarga ko'rsatmalar berildi. Jumladan O'rolov Ozodbekka O'zbekistondan yaxshi ish topib berilgan bo'lsa, o'g'li to'lov kontrakt asosida oliy o'quv yurtida o'qiyotgan Nigora Rahmonovaning ham og'ri yengil bo'ldi. Farg'ona viloyat Qo'qon shahridanman. Shu o'g'lim o'qityapman, student. 24 million kontrakti bor. 5 yil bo'ldi kelganimga, borib kelib yuraman yilda bir marta. Shu o'g'lim kontrakt mana 50%ini rozi bo'lishda to'lab berishga rahmat. Jizzax viloyati G'allarol tumani Marjonbuloq shaharchasida tug'ilganman. 5,5 yildan beri musofir yurtda shu yerda karay deyman. Kasb-hunar kollejini payvandlash sohasini bitirganman. O'sha bo'yicha o'z shahrimdan, o'z yurtimdan yaqin joydan ish taklif qilishyapti. Albatta qaytamiz, ishni ko'ramiz. Turkiyaning MK qurilish kompaniyasi bunyod etayotgan ko'p tarmoqli tibbiyot majmuasi ulkan hududni egallagan. Majmua qurilishida ishlayotganlarning aksariyat qismini o'zbekistonliklar tashkil qiladi. 1200 dan ortiq yurtdoshlarimiz mehnat qilayotgan hududda O'zbekiston delegatsiyasi uchrashuv o'tkazdi. Dastlab bu yerda ishlab kelayotgan fuqarolarimizga delegatsiya tashrifining maqsadi va rejalari bo'yicha aniq ma'lumot berildi. Mamlakatimizning turli sohalari mutasaddilaridan tarkib topgan delegatsiya tomonidan shuningdek yoshlarga ham imkon boricha yordam berish, ularga yaxshi maosh to'lanadigan ish joylari taklif qilib, vatanga qaytarish yoki ketish istagi bo'lmagan yoshlarni bu yerda qonuniy va tartibli ishlashlari uchun sharoit yaratish bo'yicha aniq takliflar berildi. 300-400 ta odam kerak hozirgi kunga. Turdiboy kirishga yoziladi akalar. Hamma narsa kak palojda daktarlarni qonuniy aka. Oyligiz plastigingizga tushadi aka. So'ng fuqarolarimiz bilan individual tarzda ishlar olib borildi. Muammolar tinglanib, ularni yechish bo'yicha ishlar shu yerning o'zida boshlandi. Xususan qurilishda mehnat qilayotgan 20 nafar qashqadaryolik yoshlar Shahrisabz shahridagi yaxshi maosh to'lanadigan qurilish korxonasiga ish o'rinlariga joylashtirildi. Muloqot davomida ta'lim to'lov kontrakti, uy-joy, O'zbekistonda ishga joylashish, tadbirkorlik uchun kredit, qaytish uchun avia chipta kabi yordam so'ragan vatandoshlarimizning masalalari ijobiy hal etildi va bu yerda yaqin vaqt ichida yana shunday muloqot tashkil etishga kelishildi. Prezident tashabbusi bilan Rossiya hududida har bir federal okrugida Sankt-Peterburg, Rostov, Yekaterinburg, Qozon, Vladivostokda qo'shimcha konsullik muassasalari ochildi. Bosh konsulliklar o'z ishini boshladi. Maqsad fuqarolarga yaqin bo'lish. Majmuada ishlab kelayotgan 1200 dan ortiq fuqarolarimizning 80%ini yoshlar tashkil qiladi. Uchrashuv davomida 26 ta murojaat ijobiy hal qilindi. Murojaat qilganlardan birining uy-joy bilan bog'liq masalasiga ijobiy yechim topilgan bo'lsa, yana birining farzandiga ta'lim olish uchun yordam taqdim etiladigan bo'ldi. Uy-joyga egalik qilish huquqini olish bo'yicha kadastr qilishim kerak. Bu ko'p yillardan beri orqaga surilib kelayotgan muammolarimizdan biri. Bugun aytgandim, vakillarimiz yordam berishga va'da berishdi. O'g'lim bu yil o'qishga kontrakt bo'yicha kirgan edi. 50% ini to'lab kelgan edim O'zbekistondan.
Mana 50% to'lashga ular yordam berdi, telefon qildi, aytishdi. Delegatsiyaning Solnochniy gorod turar joy qurilishida ishlab kelayotgan fuqarolarimiz bilan o'tkazilgan uchrashuvda ham yoshlar muammolari, ularning ishga joylashishi va huquqiy savodxonlik borasida suhbat uyushtirildi. Yurtdoshlarimiz tomonidan 27 ta muammo aytildi, shundan 21 ta murojaat joyida hal etildi. Qolganlari bo'yicha tegishli mas'ullarga topshiriqlar berildi. Muloqotda vatandoshlar tomonidan yurtdan uzoqda bo'lsa-da, ularning holidan xabar olmayotganligidan mamnun ekanliklari, O'zbekistonda amalga oshirilayotgan ijobiy o'zgarishlarni diqqat bilan kuzatib borishlari, prezident islohotlarini qo'llab-quvvatlashi ta'kidlandi. O'zbekiston delegatsiyasining Rossiya Federatsiyasidagi faoliyati davom etadi. Miraziz Mirzaahmedov, Ilyos Zamonov, Rossiya Federatsiyasining Sankt-Peterburg shahridan yangi davr dasturi uchun maxsus. Davom etamiz. Insoniyat sivilizatsiyasi murakkablashgan sari sayyoramizdagi ekologiya holati ham yomonlashdi. Ayniqsa sanoat chiqindilari, neft mahsulotlari, juda ko'p miqdorda parchalanmaydigan moddalar, kimyo va harbiy sanoat mahsulotlarining suvga tashlanishi daryolar, ko'llar va boshqa suv havzalariga zarar yetkazdi. Bu holat nafaqat sayyoramizning, balki respublikamizning ham ko'plab hududlaridagi suv ichishga va ishlatishga yaroqsiz bo'lib qolishiga olib keldi. Xo'sh, ushbu zarar, ya'ni daryo hamda ko'llarga chiqindi tashlashning oldini olish mumkinmi? Oqib turgan suvga chiqindi tashlagan fuqarolarga qanday chora qo'llaniladi? Hamkasbimiz mazkur savollarga Ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi mutaxassislaridan javob oldi. Suv resurslaridan oqilona foydalanish dolzarb masala bo'lib turgan bir paytda daryo, ko'llar va suv havzalarida mana bunday plastik idishlar va turli xil chiqindilarning suzib yurishi kishi dilini xira qiladi va bunga aslo ko'z yumib bo'lmaydi. Shu boisdan ham oqib turgan suv havzalariga turli xil chiqindilarni tashlagan shaxslarga nisbatan endilikda jarima choralarini qo'llash joriy qilindi va bundan tashqari tegishli tashkilotlar tomonidan mana shunday salbiy holatlarni aniqlash va ularni bartaraf qilish bo'yicha turli xil reydlar tinimsiz ravishda o'tkazilmoqda. Ekologiya atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi tomonidan 2023-yilning o'tgan 10 oy davomida yerusti suv tabiiy obyektlari, daryolar, ko'llar, soylarning muhofaza mintaqalarida reyd tadbirlari olib borildi. Ushbu reyd tadbirlari davomida suvlarni ifloslantirish va bulg'atish bo'yicha 931 ta huquqbuzarlik holatlari aniqlanib, 960 milliondan ziyod jarima sanksiyalari qo'llanildi. Suv jamiyat uchun salomatlik, tozalik va qulaylikni ifodalovchi, insoniyat va atrof-muhit uchun hayot sifatini beruvchi muhim manbadir. Sayyoramiz suvlarining 97% odatda sho'r suvga tegishli bo'lib, atiga 3% chuchuk suvga to'g'ri keladi va shuning ham kichik bir qismi inson iste'moli yo'lida yaroqli sanaladi. Endi tasavvur qiling, shu kam miqdordagi ichimlik va oqova suvlarini tejash, undan oqilona foydalanish o'rniga uning sifatiga zarar yetkazadigan holatlarni qanday oqlash mumkin? Shu boisdan ham oqib turgan suvga chiqindi tashlagan shaxslarga nisbatan jarima choralarini qo'llash amaliyoti masalaga to'g'ri yechim bo'ldi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga asosan suv resurslarini muhofaza qilish qoidalarini buzish, ya'ni suvlarni ifloslantirish, bulg'atish kabi holatlar aniqlanganda fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravardan 5 baravargacha, mansabdor shaxslarga esa 5 baravardan 10 baravargacha ma'muriy jarima sanksiyalari qo'llaniladi. Shu o'rinda yana bir xabar, joriy yilning 13 oktyabr sanasidan boshlab endi Milliy gvardiyaga ham ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish bo'yicha huquqbuzarliklarga qarshi choralar ko'rish vakolati berildi. Bundan buyon Milliy gvardiya xodimlari ham aynan obodonlashtirishga oid huquqbuzarliklar sodir etilganda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, qonun doirasida jarima qo'llashlari mumkin. Shahribon Hojiyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar. Halollik azal-azaldan insoniyat tomonidan eng qadrlanuvchi fazilat hisoblanadi. Xalqimiz ham farzandiga, oilasiga halol luqma yedirishni har neydan afzal ko'radi. Pora olish yoki berish yoxud u bilan bog'liq munosabatlarga aralashish esa biz ulug'layotgan bu fazilatga mutlaqo ziddir. Davlat xavfsizlik xizmat xodimlari tomonidan Toshkent viloyati hamda Qoraqalpog'iston Respublikasida ana shunday korrupsion holatlarga chek qo'yildi.
Korrupsiya va uning har qanday ko'rinishiga qarshi kurashish har bir davlat uchun ustuvor vazifa hisoblanadi. Zero bu illatga barham berish orqali taraqqiyotga erishish mumkinligi bor haqiqat. Shu ma'noda davlat xavfsizlik xizmati idoralari tomonidan jamiyatdagi korrupsion holatlarga chek qo'yish borasida muntazam ravishda tezkor tadbirlar o'tkaziladi. Jumladan Toshkent viloyati Yangiyo'l tuman soliq inspeksiyasi katta inspektori hamda Yangiyo'l shahar soliq inspeksiyasi shoba boshlig'i o'zaro til biriktirib, tadbirkorlik subyekti faoliyatida aniqlangan soliq qarzdorlik gina uning foydasiga hal qilib berish evaziga 5000 AQSh dollari talab qilishadi. Davlat xavfsizlik xizmat xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Yangiyo'l tuman soliq inspeksiyasi katta inspektori so'ralgan pul mablag'idan 4500 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda holat yuzasidan mazkur mansabdor shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining 210 moddasi 2 qismi va G bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Davlat xavfsizlik xizmatining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Qoraqalpog'iston Respublikasi kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligining Davlat mehnat nazorati inspeksiyasi xodimi Qizil miya ildizini qayta ishlashga ixtisoslashgan xususiy korxonada sodir bo'lgan yong'in oqibatida vafot etgan 2 nafar ishchining shartnoma asosida qonuniy ishlaganliklari haqida xulosa berish evaziga 10000 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Hozirda holat yuzasidan mazkur mansabdor shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 210 moddasi 2 qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Dardga chalingan inson borki, dori-darmonga ehtiyoj sezadi. Sifatli samara beruvchi dori vositalarini iste'mol qilsam-u, tezroq sog'aysam deydi. Ammo o'z nafsi yo'lida o'zgalar salomatligini xavf ostiga qo'yuvchilar ham yo'q emas. Albatta. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan Toshkent xalqaro aeroportida ana shunday sifati kafolatlanmagan dori vositalarini yurtimizga olib kirmoqchi bo'lgan kimsalar aniqlandi. Bojxona qo'mitasining Toshkent aero ixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroporti chegara bojxona posti xodimlari tomonidan sifati kafolatlanmagan dori vositalarining yurtimiz hududiga yashirincha yo'llar orqali olib kirilish holatlari o'z vaqtida fosh etildi. Dehli Toshkent yo'nalishi bo'yicha parvozni yakunlagan fuqarolardan biriga tegishli bo'lgan yo'l sumkalari tegishli tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazilganda, bojxona nazorati uchun belgilangan ravishda taqdim etilmagan, hech qanday shifokor retsepti bo'lmagan, umumiy qiymati 44 million so'mlik jami 80 dona shisha idishda Remdesivir Foreign Junction nomli dori vositalari borligi aniqlandi. Ushbu yo'nalish bo'yicha yurtimizga uchib kelgan yana bir fuqaroning xatti-harakatlari bojxona xodimlarining e'tiborini chetdan qoldirmadi va bu bejiz emas ekan. Navbatdagi fuqaroning ham yo'l sumkalari belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganida, bojxona xodimlarining og'zaki so'rovida ma'lum qilinmagan va bojxona nazorati uchun taqdim etilmagan, biror shifokor retseptiga ega bo'lmagan, umumiy qiymati 22 million 300 ming so'mlik jami 80 dona shisha idishda xuddi shu nomdagi dori vositalari borligi aniqlandi. Keyingi holatda aniqlangan hech qanday tegishli hujjatlarga ega bo'lmagan dori vositalarining miqdori anchani tashkil qiladi. Dehli Toshkent yo'nalishi bo'yicha uchib kelgan yana bir fuqaroga tegishli bo'lgan yuklar bojxona nazoratidan o'tkazilganida, ushbu fuqaroda hech qanday zaruriy hujjatlari bo'lmagan, bojxona nazorati uchun kerakli tartibda taqdim qilinmagan, umumiy qiymati 159 million 938 ming so'mlik jami 1594 dona turli xildagi dori vositalari borligi aniqlandi. Hozirda yuqoridagi keltirilgan barcha holatlar yuzasidan surishtiruv jarayonlari davom ettirilmoqda. Dasturimiz davom etadi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyatining Muborak tumanida o'quvchilar bilan to'la avtobusning gaz ballonlari portlagani, natijada yo'lovchilar jiddiy jarohat olganligi haqidagi xabarlar tarqaldi. Muxbirimiz voqea joyida bo'lib, holat yuzasidan jurnalistik surishtiruv olib bordi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 15-oktyabr kuni Isuzu rusumli avtobus viloyatning Muborak tumani hududiga kelib, to'satdan to'xtaydi va gaz balonida chaqnash sodir bo'ladi. Salon ichidagi yo'lovchilar Kasbi tumanidagi 15-maktabning 10-sinf o'quvchilari bo'lgan. Ular Buxoro viloyatidan sayohatdan qaytayotgan edi. O'quvchi yoshlarimiz yakshanba kuni tong sahar 4:00 da yo'lga chiqishgan. Va shu bilan birga ular sayohatga borgan va sayohatdan qaytib kelguncha 16:35 chamasida shu Muborak tumanidan o'tuvchi joyda, ya'ni yo'lda gaz balon chaqnash natijasida mana shu holat yuzaga kelgan. O'qituvchi bilan gaplashgan, faqat qanday holatda bo'ldi deganda, nomlar mana oldinda o'tirib kelyotdim, bolalarni eson-omon aylantirib qaytib kelyotganimda shu birdan texnika to'xtaganligi, avtobus ichida oq tutun paydo bo'lganligi va bolalar tushishga harakat qilguncha, orqadagi bolalar tushguncha o'sha
balon portlaganligi va tan jarohat o'sha orqadagi bolalar ko'proq yeganligini aytdi. Baxtsiz hodisa oqibatida shu kuni 17:30 larda Muborak tumani tibbiyot birlashmasiga 24 nafar bemor olib kelingan. Shundan 16 nafarga ambulator yordam ko'rsatilib, uyiga javob berilgan. 4 nafar bemor turli jarrohlar bilan jarrohlik bo'limida nazoratda qoldirilgan. 4 nafar bemor reanimatsiya bo'limiga yotkizilib, jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan. 16 nafar bemorimizga joyda ko'rib birdaniga ambulator yordam ko'rsatdik va uyiga ota-onalarining qo'liga topshirdik. Reanimatsiya bo'limimizga 4 ta bemorimiz yotqizildi, 4 ta bemorimizga jarrohlik amaliyoti bajarildi. Hozirgi kunda ularning ahvoli qoniqarli. Yana xirurgiya bo'limimizga 4 nafar bemorimiz turli xil yengil tan jarohatlar bilan yotqizilgan. Hozirgi kunda ular nazoratda, ahvoli ularni ham qoniqarli. Afsuski, voqea ishtirokchilarining hech biri bilan suhbatlashish imkoni bo'lmadi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasining ma'lum qilishicha, jabrlanganlar orasida vafot etganlar yo'q va vaziyat qat'iy nazoratga olingan. Hozirda voqea yuzasidan tergovga qadar dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Zulfizar Kamol va Ma'ruf Mustafoyev, Qashqadaryo yoshlar. Davom etamiz. Ayollar bugun jamiyatimizning turli sohalarida faol mehnat qilishmoqda. Ularning bu intilishlari davlatimiz tomonidan munosib rag'batlantirilib borilyapti. Qishloq xo'jaligi tarmoqlarida ham xotin-qizlarning mehnatini alohida e'tirof etish joiz. 15-oktyabr xalqaro qishloq ayollar kuni sifatida mamlakatimizda ham keng nishonlandi. Salim munosabati bilan Toshkent viloyatining Toshkent tumanida qishloq ayollar haqida bir kun mavzuida ko'rgazmali tadbirlar tashkil etildi. Jarayonlarni hamkasbimiz ham kuzatdi. Mazkur tadbirlar Toshkent tumanining 4 sektor hududida tashkil etildi. Ushbu jarayonlarni kuzatib, tumanda istiqomat qilayotgan ayollarning bir kuni qanday o'tishi haqida ma'lumotga ega bo'lish mumkin. Sababi qishloq ayolining erta tongdan uyg'onib, kun davomida nimalar bilan band bo'lishi tadbirda namoyish etildi. Bizni mahallamizda 4391 ta aholi mavjud bo'lib, ulardan 1409 ta xotin-qizlar hisoblanadi. Xotin-qizlarimiz avvalo uyda uy bekalari, bozorlarda o'zlari savdo-sotiq bilan shug'ullanadi, o'zini o'zi band qilgan. Bugun qishloq ayollari nafaqat uy-ro'zg'or ishlari bilan mashg'ul, balki ular hunarmandchilik va tadbirkorlik yo'nalishlarida ham faol. Har bir ayol avvalo o'zi uchun, qolaversa oilasi uchun ham daromad topishni to'g'ri yo'lga qo'ya olgan. Bizning mahallamizda asosan ayollar tadbirkorlik ishlari bilan shug'ullanishadi. Masalan, novoychilik, qandolatchilik, tikuvchilik bilan shug'ullanishadi. Qishloq ayollarimizda bo'sh bo'lmaydi. Undan tashqari, bizning har bitta xonadonimizda teplitsalar mavjud. Teplitsalarda pomidori, bodring, gulchilik bilan shug'ullanishadi. Bugun Toshkent tumanida yashayotgan ayollar maqtansa arzugulik ishlar bilan band. Bizning ikkinchi sektorimizda 70-75% ayollar tashkil etadi. Bu ayollarimizni hammasi tomorqasidan chiroyli unumli foydalanishadi. Qishloq xo'jaligi dalalarga chiqib, sabzavot, poliz ekinlari ekishadi. Bog'larimiz bor, olma, uzumzorlarimiz bor. Ana o'shalardan foydalanishadi, ishlashadi, mehnat qilishadi. Ushbu lavhamiz orqali biz ham qishloq ayolining bir kunini tasvirlab berishga harakat qildik. Jarayonlarni kuzatib, qo'llari qadoq, mehnatkash degan sifat Toshkent tumanida yashayotgan ayollarning ham har biriga tegishli ekanligini bugun guvohi bo'ldik. Haqiqatan ham siz quyoshni uyg'otgan ayolsiz, aziz qishloq ayollari. Maqsuda Shirinboyeva, Shohrux Toshnazarov, yoshlar. Qiziqish va intilishlar vaqt o'tgan sari o'z so'zini aytadi. Bunga yorqin misolni esa Farg'onalik yurtdoshimiz faoliyatida ko'rishimiz mumkin. Farg'ona Politexnika institutining moliya yo'nalishida tahsil olgan, bugun tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelayotgan fuqaro traktor ixtiro qildi. Xo'sh, u ishlanmasini qanchaga baholaydi? Muxbirimiz Gulnora G'iyosova lavhamiz qahramoni bilan suhbatlashdi. Tadbirkorning hobbisi bugun traktorga aylandi. Guvohi bo'lib turganingizdek, ushbu qo'lbola yaratilgan traktorga 2 yil vaqtu qariyb 50 million so'm mablag' sarflandi. Furqat tumanidan bo'lgan Abror aka Yo'ldoshov ushbu traktorni sotish niyatida emas, ammo xaridorlar bisyor. Bu haqda uning o'zidan bilib olamiz. Assalomu alaykum. Bu traktorni yaratishingizga nima turtki bo'ldi? Bu traktor yaratishimizga shu pandemiya paytida uyda bo'lganimiz sababli bekarchilikdan hobbi bor shuna traktor. Narsalar chuqulash, shu motoblok yasaymiz deb, shu kattarog'ini yasadik. Uchastkalarimizda bog'lar, bir narsalar tashiymiz, terak berak, bir narsalar. Endi kichik xizmatlar uchun dastgoh bo'ldi.
Ha, şunaqa. Buvayda tumanidagi Chirkay mahallaf qoralar yig'ini Namuna ko'chasi 206 uyga qo'ni qo'shnilar ixtirochilar xonadoni deb ta'rif berishadi. Payvandlash, metalga ishlov berish va undan zaruriy buyum yasash xonadon sohibi Abrorjon akaning hobbisi. Dastavval darvoza, metalli panjara va belancha kabi buyumlarni yasagan ixtirochi uchun traktorni yasash qiyin bo'lmadi. Endi bir qo'ni qo'shnilar orasida bu temir panjaralar deymizmi yoki mana o'ziga xos bir uskunalar, moslamalar yasagansiz-da buni xaridorlar ham ko'p bo'lsa kerak qo'ni qo'shnilar orasida. Esaban beryapmiz, qo'l tegganda. Boshqa payt tadbirkorligimiz bor, etga chiqamiz. Qo'ldan kelgan narsani yordamni qilamiz, iloji boricha. Bu aynan traktorni yasaguningizga qadar nechta bir avtomobilni qismlaridan foydalandingiz taxminan? Endi taxminan bir 15 xil mashinani zapchaslaridan ehtiyot qismlaridan foydalandik. Inamarka ham bor, izladik, tashkinlarga borib, eski yangi bozorlardan ham topib keldim diskalarini, inamarkalarga. Asli tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi savdo shoxobchalariga ega Abrorjon Yo'ldoshev traktorni aslida sotish uchun yasamadi, ammo xaridorlar tez-tez unga murojaat qilmoqda. Xo'sh, o'zi ushbu loyihasini qanchaga baholaydi? Xaridorlar bormi bugun traktorga? Traktorga xaridorlar ko'p. Sotmoqchi ham bo'ldik. Endi hozir o'zimizga juda bakar kelgani uchun sotish niyati yo'q. Kelajakdagi qiziq qilib qolsak, yana yasab sotaveramiz. Taxminan qancha baholagan bo'lardingiz ushbu yasagan traktoringiz? 10000 AQSh dollari per sepa bilan 5 tonnagacha yuk oladi. Inson agar sevimli mashg'uloti bilan shug'ullansa, u bir umr ishlamaydi degan gap bor. Darhaqiqat, qiziqib bajarilgan mashg'ulot nafaqat insonga yaxshi kayfiyat ulashadi, balki muvaffaqiyatga ham yetaklaydi, yangi g'oyalarga qanot bo'ladi. Abrorjon Yo'ldoshevda ham shunday bo'ldi. Maqsadlar yuksak va kelgusida vaqt o'tishi bilan sevimli mashg'ulot foydali oilaviy biznesga aylanishiga ishonamiz. Gulnora G'iyosova va Farhodjon Ishonov, Farg'ona yoshlar. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Va sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimizni yangi davrda kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.